Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Uyimiz tagida GAI xodimlar kelgan. Mashinadan shubhali nimadir sezishgan yo kimdir xabar bergan. Sirena o'rnatilgan deyishmoqda. Degan mashinani hamma joyini mana tintuv qilishdi. GAI xodimlar. Bir mana bu yuzlari mana. Evakuatorlar bilan keldi. To'g'ri gapga ishonishmayapti. Xudo xohlasa buni isbotini qilamiz inshaalloh. Keyin ustilaridan arza tashlab mana shunday uyimizga bosim qilib kelib mana shunday qilishdi deb aytamiz. Xudo xohlasa aytamiz yana.